Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz Zarkent sanatoriyasidamiz. Bu yerga biz oqova suv tozalash inshootini o'rnatdik. Hozir sizlarga hammasini ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Bu bizning Ekosof 35 uskunamiz. Sutkasiga 35 kubometr quvvatga ega. Sig'imni o'zi zanglamas po'latdan tayyorlangan. Shuning uchun uzoq xizmat qiladi va ishonchli hisoblanadi. Ushbu uskunada maishiy oqova suvlarni to'liq tozalash uchun kerakli barcha qismlar mavjud. Усреднитель dan tortib, ultrafiolet orqali zararsiz bo'lishigacha. Biz hozir железобетон rezervuar ustida turibmiz. Bu ham усреднитель, ham il qudug'i vazifasini bajarib beradi. Quyosh panellari tufayli uskuna elektr toki uchun xarajatsiz ishlaydi. Bu ham ekologik toza, ham tejamkor. Siz uskuna ishini to'g'ridan to'g'ri telefoningiz orqali nazorat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, bizda servis guruhi bor. Ular uskunaning ishlashini masofadan kuzatib turishadi. Agar nosozlik bo'lsa, mutaxassislarimiz tezda joyiga borib, muammoni hal qilishadi. Agar sizda savollar bo'lsa yoki uskunalarimiz haqida ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bizga murojaat qiling.